To'g'ri aka, ming bor uzr, akam kelib qoldi, burilishda tursam aka. Ya unaqasi ketmaydi aka, endi birga ketamiz, to'g'ri tushunasiz. Ketib qolyapman, uzr ming bor. Qo'yapman emas aka, men u yoqdan sizni deb kelyapman-u aka, gaz tariflar, bu gazini kim to'laydi? Bu aka, yana bir ko'rishamiz aka. Ko'rishamiz, ya aka, hozir ko'rishamiz, hozir ketamiz. Bo'lmasa mana shu 4000ni berasiz, keyin ketaman. Yo'q aka, men chiqib ketib qolibman, bo'pti, xabarlashamiz. Orqangizdan yetib olaman. Aka, qanaqa mashinadasiz? Bo'lmasa chekkaroq turib tursangiz ko'rishamiz. Mana meni ketgan gazini pulini bering, yonadigan minimalkani. Qancha gaz ketdi aka sizga hozir? Ha? Gap yo'q. Qancha gaz ketdi aka? 4000 bilan yonadi, shu 4000ni berasiz aka menga. Qanaqa 4000 bilan yonadi aka? U men oldimga kelsangiz qo'yiladi-yu hisob. Siz oldida kelyapmanmi, u yoqdan gaz tariflab qayerga yetdingiz aka, qayerga boray? Yo'q, siz aka qarang, odam yetganingizdan keyin qo'yiladimi? Ha, sizni oldingiz qani, men chaqirib turib ketaveryapsiz aka, men kallangizni ishlating, qaysi kalla bilan siz bu ishni qilyapsiz? Mana tirikchilikda yuribsizmi aka? Akangiz kelam, bo'lak kelam, hali договор qilib turib, hali orqaga siyish gapi bu narsa aka. Ertalab odamni asabini buzib, o nariyani keldim oldingizga. Bo'lmasa taksida yurmay, sizga emas ekan taksi. Eshitdingizmi gapimni? To'g'ri aka, ming bor uzr, akam kelib